Buxoro davlat tibbiyot instituti mezbonligida Turkiy davlatlar tibbiyot oliygohlari talabalari kongressi o'tkazildi. Unda dunyoning nufuzli tibbiyot instituti talabalari va rahbarlari ishtirok etishdi. Kongressni o'tkazishdan asosiy maqsad tibbiyot yo'nalishidagi hamkorlikni mustahkamlash va bu yo'nalishda tahsil olayotgan talabalar bilan amaliyotda ilg'or texnologiyalarni qo'llash, olimlar bilan tajriba almashish va uni amaliyotda qo'llashdan iborat. Buxoro mezbonlik qilayotgan bu galgi anjuman o'zaro tajriba almashish va yangiliklarni amaliyotda qo'llash uchun keng imkoniyat yaratadi. Mamlakatimizning ko'plab sohalar qatorida sog'liqni saqlash, fan va ta'lim sohasidagi hamkorliklardan biri Turkiya Jumhuriyati sanaladi. Buxoro davlat tibbiyot instituti tashabbusi bilan tashkil etilgan mazkur kongressda ishtirok etgan minglab talabalar o'z taklif, tashabbus va ma'ruzalarini ulashishdi. Dastlab so'z olgan Buxoro davlat tibbiyot instituti rektori Shuhrat Teshayev va Turkiyaning Sog'liq bilimlari universiteti rektori Javdat Erdal ishtirokchi talabalarni samimiy qutladi. Biz tibbiyot ilmining sultoni yurti bilan hamkorlik qilib kelayotganimizdan baxtiyormiz. Ta'lim sohasida hamkorlik xalqaro standartlarga javob beradigan, sohaga eng zamonaviy tashxis va davolash texnologiyalari hamda usullarni qo'llay oladigan shifokor, mutaxassislar tayyorlash imkoniyatlarini kengaytiradi. Kongress davomida so'zga chiqqanlar tibbiy ta'limni jahon standartlari asosida rivojlantirish, o'zaro hamkorlik aloqalarini kuchaytirish va amaliy tajriba almashinishga kelishib olishdi.